Xo'p, azizlar, hozir erim bilan birga распаковка чек qilamiz. Xo'p, birinchi o'rinda zakaz qilgan narsam sumka zakaz qilganman hozir. Nima kulasiz? Xuddi mana shunaqa kichkinasidan bo'lsin deganman. Mana shunaqa katta korobkada kichkina sumka keladimi? Endi o'zlarini muammosi. Man shunaqa kichkina sumka zakaz qilganman. Shunaqa moda yo'q hozir, mana qarang mana. Mana. Ha, bo'pti, buni-ku kiydirib yubordingiz. Bunda nima bor? Bunda эстетичный qoshiq bor. Oshxonamizda chiroyli ko'rinib turadi deb man коричневый qoshiq zakaz qilganman. Mana qarang, qanaqa chiroyli. Nima kulasiz? Nima kulasiz? Birinchi ishlatib ko'ray deganman. Эстетичный qoshiq plastmassadan bo'ladimi? Plastmassa emas bu. Qani plastmassami? Temirda shunaqa bukvoralasanmi? Bo'pti, hop, o'zingiz ko'raylikchi, nima zakaz qilgan ekansiz? Mana sizni zakazingiz ham keldi. Mana oching, oching. Ha, endi uyimda kompyuterim klaviaturasi buziluvdi, shu klaviatura zakaz qildim. Oching mana. Mana. Ya, ya, san tushunmading. Menga qara. Qani, qani? Ber, manaqa klaviaturani korobkasi yo'qolgan, o'shuning uchun o'rniga korobka zakaz qilganman. Nimaga otaverasizlar korobkani? Og'izni yoping, og'izni. Karvonsaroyni yoping. Bilib bilmasdan, tushunib tushunmasdan, yeb qo'yib narsa zakaz qilib o'tiribsizlarmi?